korrupsiya masalasi. Men biror viloyatda bunaqa kayfiyatda yig'ilish o'tkazmaganman. Nimaga? O'tgan qabulda vazir boshchiligida, vazirlik boshchiligida shunaqa harakat qilindiki, shu muhtaram prezidentimizni ishonchlarini oqlaylik. Bu oliy ta'lim bilan qurilishni korrupsiyadan xoli soha deb e'lon qilingani nimaligini men aytdim o'tgan safarga yig'ilishda. Bu ori bor olim uchun o'lim bu. Lekin ming afsus bo'lsin, Buxoro davlat universiteti va uning pedagogika filiali magistraturada ham korrupsiya, nepotizm uchradi, tanish bilishchilik. O'zi bitta mutaxassislikdan imtihon qildilaring. Qolganini DTMga o'tkazib berdik. Bo'lmasin shu deb. O'zi bilib qo'ying. Men unaqa konservativ fikrlaydigan rahbar emasman. Magistraturaga test markazini aralashtirishga men qarshiman. Magistraturaga shundan kelib bola bilan 10 daqiqa suhbat qilib olishingiz kerak siz uni. Uni chiqargan maqollari, rangi, ro'yi, bo'yi, basti, ilmga muhabbati. Erta undan o'qituvchi chiqadimi, yo'qmi? Hamma parametrni bir ko'rib siz saralab uni olishingiz kerak. Bitta fandan mutaxassislik qilyapsiz. Huquq tartibot organlaridan ham taqdimnoma kelyapti. To'xtovsiz shikoyat ham kelyapti Buxorodan. Ishchi guruh yubordik, ko'pi tasdig'ini topdi. Testni yaxshi tuzmagansizlar hatto. Qushlaring boshqa narsaga bo'lgan. Doktoranturaga qanday xiyonat qilish mumkin? Mana bu yil doktoranturaga ham sertifikati bo'lmasa olinmaydi. Nimaga? U ham tanish bilishchilik. Bir zo'r fan doktori, kafedra mudir uni shogirdi o'tish kerak. Iqtidorli bola kelgan. Sen shoshmay tur deydi. Mabodo o'tib ketsin, uni kuni qorong'i bo'ladi ertaga. Bu adovat. Bu ma'naviy xastaliklar bilan biz ta'limni qila olamiz ertaga. Lekin pastda qolgan bir mayda chuydi, shu qo'shtirnoq ichidagi imkoniyatdan ham foydalandi-da Buxoro.